sakson ikkinchi test yechimini ko'ramiz demak kimyoviy kinetikaning asosiy qonuni massalar ta'siri qonuni qaysi olimlar tomonidan kashf etilgan deb savol bergan manba masharifov tirkash sakson yettinchi bet xo'sh demak bu ma'lumot ya'ni massalar ta'siri qonuni ma'lumoti tirkashv masharifov tirkash kitobining sakson yettinchi betida berilgan masalan shuni bir kattartiradigan bo'lsak sakson yettinchi bet demak uni ko'radigan bo'lsak mana yuqorida keltirib chiqib va ko'p sonli tajribalar asosida asoslangan holda bir ming sakkiz yuz oltmish yettinchi yil norvegiyalik olimlar gulberg va vagelar tomonidan kimyoviy kinetikaning asosiy qonuni massalar ta'siri qonuni kashf etildi mana bu ma'lumot kitobda berilgan nazariy savol ekan demak bu d javobga to'g'ri kelyapti gulberg va vager shuning uchun da cevap bilelşimiz gerek. Demek ki ta cevap doğru.